demak ikki ming o'n oltinchi yil baza savollarini 55. beshinchi savolni ko'ramiz allik beshinchi savolda metallar ikkitadan olingan ikkita metal y ya'ni metal bir valintli shu bir valintli metalni sulfiti olingan bu yerda biza protonlar sonini metal tarkibidagi har qaysida zed bo'ladi elektronlar soni zed minus bir bo'ladi lekin bir donasidabu bu Bu bir metal uchun endi ikki metal uchun bo'ladigan bo'lsa elektronlar soni zet minus ikki bo'lishi kerak shu yerda biz ikki zet minus ikki deb o'zgartiramiz o'tgan safar ishlaganimizda demak 2z minus ikki bo'ladigan bo'lsa b yigirma ikki bo'ladi ikki zetimiz va zetni o'zi o'n bir bo'ladi bu yerda a javobini olamiz demak ya'ni natriy sulfitda shunday bo'ladida natriy sulfitni yozadigan bo'lsak demak natriyni <coughs> elektronlari o'zi proton soni 11, Altın 16 bu arada. Şimdi iki natriden, plus bir oltin yugurtda o'n olti bo'lardi endi ikki natriyda plyus birdan bo'lgani uchun zaryadlari b minus ikki bo'lai uchun oksidlanish darajasi elektron soni natriylarda har 10, o'n oltin yutda bo'lsa elektron soni 18 sakkiz bo'ladi lekin ikki dona natriyda ikkiga ko'paytiradigan bo'lsak shu narsani 20 elektron bo'ladi bunda o'n sakkiz elektron bo'ladi nisbatan oladigan bo'lsa o'nga to'qqiz chiqadi shunda biza shu koeffitsiyentlarni hisoblab indekslarni hisoblab ketishimiz kerak modul tarkibidagi indekslarni demak ellik sakkizinchi savolga kelamiz quyida berilgan jadvaldagi ma'lumotlardan foydalanib ikkinchi birikmani formulasini toping birikmani massasi o'n beshu sakkiz gramm va ani massasi o'n bir gramm a 2 b uch tarkibida ikkita a bor uchta b bor unda obshiy birikmani massasi 15.8 besh A sakkiz gramm ani massasi o'n bir, e, bir demak bu 4.8 butun bo'lishi kerak şey. demak har bir anima massasini topadigan bo'lsak o'rtacha bir biza malyay massa deb begilab turibmiz endi buni yoki bo'lmasam boshcharoq 2 a bu yerda bu yerda esa 3 b da bo'lamiz maa massalarni endi massalar demak qaranglar nola ko'paytmasi o'n birni uch bga ko'paytmasi to'rt butun sakkizni ikki aga ko'paytmasiga teng bo'lishi kerak ya'ni kres usuli bo'yicha ko'paytmalar teng bo'lishini ta'minlab beramiz o'ttiz uch b teng to'qqiz butun olti aga uchga bo'lsak o'n bir b teng uch butun ikki a bo'ladi shunda demak buni endi 10 ga ko'paytirishimiz mumkin hozir demak a qo'yib olamiz bir. b teng uch butun ikki s a bo'ladigan bo'lsa o'n yani bir x deb belgilab olsak bo'ladi shunda ko'paytma bir xil qiymatga ega bo'ladi ya'ni o'n birni uch butun ikki ikga ko'paytirsam uch butun ikkini o'n bir iksga ko'paytirsam shunda teng bo'ladi ana endi boshqa bir birikmaga kelamiz buni formulasi noma'lum bu yerda ani massasi bo'lsa besh yarim gramm b ni massasi bo'lsa общiy birikma massasi ekan bu a x b ikda bo'ladigan bo'lsa demak mni massasi sakkizyu yetti gramm demak bu uch butun ikki bo'lishi kerak ana endi malya massalari bor bizrda ani maliya massasi 11 bir iksa demak besh yarimni bo'lamiz o'n bir iks keyin uch butun ikkini bo'lamiz uch butun ikki iksi nisbatlanmasak shu yerda koeffisiyetlar nisbati kelib chiqadi shu sonlar demak nol besh taqsim x bo'lingan demak 1 taqsim x x qisqarib ketsa nol beshga bir qoladi e, bu ham 2 ni bildiradi bizlaga demak a b 2 bo'lgan buni endi osonroq ishlash usulini aytadigan bo'lsam sizlarga man hozir maa man nisbatini qo'yib ketdimda bu yerga boshchiroqshlib ishlashimiz mumkin oddiygina ishlash mumkin masalan a ikki b uch bo'ladigan bo'lsa ikki dona a uch dona b demak bu o'n beshu sakkiz bu o'n bir shunda bu to'rtu sakkiz gramm endi ishlatamiz har bir a uchun doo'rgatib turgan massani qo'yaman besh yarim har bir b uchun doo'rgatib turgan massani qaman biru olti gram endi boshqa bir moddani yozamiz

ishlasa bo'ladi masalani demak 66 oltinchi masala massasi 9.6 butun bo'lgan metal mas oksidi bir yuz sakkiz gram o'n foiz natriy gidroksid etitmasiga qo'shildi va olingan eritmada tuzni massa ulushi shuncha foizga teng oksid formulasini toping massasi 9.6 butun ekanligini bildik 108 yuz ekanligidan bildik. ham bu yerdan natriy gidroksidga biza qo'shadigan bo'lsak metal mas oksidini m o x deb yozamiz bu yerda biror bir tuz chiqadi va suv chiqadi tuzimiz ham suvda eriydigan tuz bo'ladi endi sababi natriyni birikmalari cho'kma emas shundan kelib chiqib bu yerda biza eritmani massasi 108 yuz sakkiz grammdan to'qqiz oshadi faqat cho'kma bo'lganda kamayishi mumkin edi hosil bo'lgamassasi demak ikkiermamiz bir yuz sakkizga to'qqiz oltini qo'shganimiza teng bo'ladi bir yuz o'n yetti butun endi massa tuzini topadigan bo'lsak bir yuz o'n yetti butun olti gramni shuncha qismi massa ulishda ko'paytiramiz bir yuz o'n yetti butun oltini ko'paytiramiz nol butun o'n yetti butun nol to'rt ekan yani. ana endi bu o'n yetti butun nol to'rt gramm endi biza hozir bu yerda noni hisoblashimiz kerak bu to'qqizu olti gramm ekanligini bilib turibmiz va natriy gidroksid bo'yicha kessak endi buni o'n butun sakkiz grammi to'liq kerishadilar bu masalani ishlashda işte, boshiroq usul bor ko'ramiz yaxshi hozir hozirbham o'ylab turgan yerim 108 yuz sakkiz natriy gidroksidni hammasi reaksiyaga kirishdimi kirishmagan bo'lsa undan kessak xato bo'lishi mumkin masalan ya o'n butun sakkiz gramm bo'ladi shu bir yuz sakkizni o'n foizi o'n butun sakkizga to'qqizu olti to'rka o'tdi agar shu kirishgan bo'lsa lekin oson chiqadi masalan o'n butun sakkiz massasi ekvivalenti bo'lsa natriy gidroksidda 40. ekvivalent bo'yicha ketamiz to'qqizu olti bu oksidni massasi ekvalenti bo'lsa ekvivalentda peylab olamiz topamiz demak to'qqizu oltini qirqqa ko'paytirib bo'lamiz o'n butun sakkizga yo'q unday emas hammasi kirishmagan demak demak bu bo'yicha ketibmiz tuz bilan ishimiz biz bu yerdan endi qolgan hozir ikkinchi usulimizda tuzni formulasini natriy oksid ko'paytirilgan MOX o x deb yozsa bo'ladi masalan javobni ko'rib turibmiz so 3 agar ko'rmagan taqdirimizda nikki o beshda bo'lgan taqdirda to'g'ri keladigan javob bo'ladida bu masalan natriy gidroksiddan nou tuz tarkibida o'tadi desa vodorod o'tmaydi e masalan va agar man ikki dona natriy gidroksid olsam shu yerda bir suv natriy gidroksid tarkibidan chiqib ketadi shu yerda kislotani kistaoksida kirishgan vaqtda suv natriy yki asosni o'zidan chiqadi deb olsak bo'ladi va natijada natriy oksid va m o deb yozsak bo'ladi ekan shuning uchun ham bu yerda tuzni massasi shu obshiy tuzni massasini 17.04 yetti desak tarkibidagi MOX x deganimizni o'zi to'qqizu olti bo'lib turibdi demak natriy oksidni massasini topib olsak bo'ladi shu yerdan bu aniq chiqadi-da endi bu usulda 7.44 ana endi 744 ni bo'lamiz natriy oksidni ekvivalenti 62. 62 oltmish 2 ikkiga bo'lsak o'ttiz evalenta topib olamiz to'qqizu oltini ko'paytiramiz 31 ga, bo'lamiz yettiyu qirq to'rtga qirq bo'ladi ekan ana endi 40 bo'lgan bo'lsa sakkiz o'ttiz ikki m o xnig ekvalenti qirq

boshcharoq o'ylab turganim masalan 40 bo'lsa 40 bo'lsa ekvivalenti bizda oddiygina bo'lib qo'ymaydi ekan ekvivalent biror bir modda 40 unday bo'ladigan bo'lsa oksidlarda MOX ni biz yozamiz ekvivalent m plyus ekvivalent kislod deb yozar edik va bu yerda 40 teng bo'ladi shunda ekvivalent m plus kisorodniki 8. demak n ning qiymati bo'lishi kerak edi 32. 32 bo'lsa o'zi oltin un teng bo'libturi balentligi 1 bo'lishi kerak n o'ylanimiz Savolni ko'rda Masalan, qi darajasi borda bu shu 40 ekanligini o'zi ham eoishni bildiradida babirlekin bunday qaraganda qiri o'zi eoishni bildirib turibdi shu narsani gatib chiqarishimiz kerak buni manimcha bunday kelsak bo'lmaydi dan ketganimiz yaxshiroq maя masadan ketganimiz yaxshiroq mol nisbatlari teng deb turib bo'lmasa hozir boshiroq boshhiroq bo'lib turibdi bu narsa qaranglar hozi Hmm, bunda bunday bo'ladida malya massa qo'yadigan bo'lsak oddiygina chiqadi buna hmm, 62 ikki qo'yiladi unga m qo'yiladi ya'i ekvialent bu 31 bo'lganda 40 chiqqandan keyin malya mas endi hisoblab ko'rsangizlar 80 chiqadi 80 bo'lgan malyamassi javobda o'zi har xil berilgan bo'ladi. masalan SO2, so 3 karbon berilgan bo'ladi. Azot besh oksidi shular rasidan javobi so 3 to'g'ri keladi demak bizani topadigan narsamiz no ekan bu yerda to'qqiz butun olti gramm metall oksidi aniq reaksiyaga kirishib ketgan oxirigacha oh, lekin shu yerdagi natriy gidroksid kirishmagan kirishgan deb ketdik chiqmadi javobi endi bu tuzni tarkibida tuzni biz yozsak bo'ladi ekan natriy oksid ko'paytirilgan shu kista qoldiqida yoki metal oksid metalmas metal oksid deb demak shuni tarkibidagi metalmas oksid to'qqiz butun olti gramm bo'lgandan keyin biza natriy oksidni massini topib oldik ikkisini mol nisbatda birga birdadikda massani molliya massaga bo'lib massa molya massaga bo'lib nisbat oldik sakson chiqdi endi tuzni massasinioa bo'lsak bir yuz sakkiz grammdan to'qqiz olti gramm metal masoksidi qo'shilgan bo'lsa eritmani massasi bir yuz o'n yetti butun olti gramm bo'ldi tuzni massasini topishim uchun bu berilgan foizni birlikka o'tirib ko'paytirdim o'n yetti butun nol to'rt gram shu tartibda ketamiz ekan yetmish bir yetmish ikkimi shunga o'xshaydi yo'q o'xshamaydi ekan yukarıda ise oluk şaradı. Mesela yine. 67, 66 oluk şaradı. Şunu çok. 71. sualda karasanızda 200 gramlı 10 faizli kalsi bramid. 0 bırakıp etsek 20 gram kalsi bramid. Demek ki kalsi bramidin molunu 200 20'ni 200'e bölümüz. Demek ki mol. Masa suunu tapalımız. 200'den 20'ni alt taşımız. 180 gram su. molni topamiz suvni bir yuz saksonni demak o'n sakkizga bo'lamiz o'n mol endi elektronlar massasini toping degan boshida biza elektronlarni mol top yani, molni topib olik keyin massasini topish hech qiyin joyi yo'q bizlar ham ma massasini bar qo'ybdi elektronlarni demak kasi yigirma birom o'ttiz besh elektron soni o'ttiz beshni ikkiga ko'paysam yetmish yigirmani qo'shsam to'qson elektron bor birisida endi suvda 1 ga 8 demak 2 va 10 elektron bo'ladi birsinda demak 0.1 bir mol bu kalsiy biromidda bo'ladi o'zini moli va 9 mol uni tarkibida elektronlar soni o'n mol bu suvni demak moli birisinda 10 dona bo'ladigan bo'lsa demak 100 mol suvdagi elektronlarni moli 109 mol bo'lsa bu suv ophiy shu eritmadagi shu yerda suvni hisoblamay ketish eng katta xato birinchi shunday xato etishlaringiz mumkin shuning uchun ham yo ketishlingiz kerak endi massasini topish uchun molni mai massaga ko'paytiraman Endi maliay massa gram taqsim mol nol gram taqsim mol 1 mol elektron dum 0 deb olinmaydi ekan 100 mingdan allik besh yuz mingdan 55 besh taqsim mol no, bo'ladi ekan bu, 109 ni to'qqizni ko'paytiramiz shu songa demak besh yu to'qson yoki 0 shu dagi sonda nol butun nol besh yuz yoki nol butun nol olti javob shu bo'ladi 72 ikkinchi savol normal atmosfera bosimi deganimiz demak qo'ysak bo'ladi bir yuz bir butun kilopaskal bo'lsim amin deyilgan amin bu argon bilan aralashmasi shuncha gradus selsiya kattadantaf bo'lamiz oltmish beshga ikki yuz yetmishni qo'shamiz 338 yuz bo'ladi ekan demak pv teng massa rt er, t bu yerdan endi hajmni massani teng otirsam pm teng ro rt bo'ladi ya'ni massa massa turadi shuni hajmi bo'lgan roni beradi shu ro qo'yi yubordim ro t bo'ldi keyin endi shu yerdan malya massani topishim uchun ro ertni p ga bo'laman ro biza uchun bir butun yigirma yetti berilgan r sakkiz butun o'ttiz bir kattati uch yuz p bo'ladigan bo'lsa bir yuz bir demak uch ni ko'paytiramiz 831 ga. birga buni ko'paytiramiz 127 ga. endi bo'lamiz bir yuz bir butun uchga o'ttiz beshu yigirma bir o'ttiz endi qarasangizlar argonbo biror bir amin bo o'rtacha moliya massasi o'ttiz besh ot turibdi argonni massasi qirq aminni massasi qirqdan kichkina bo'lishi kerakmi katta bo'lishi kerakmi desangizlar kichina bo'lishi kerak o'tiz beshdan ham kichika bo'lishi kerak masalan o'ttiz bo'lishi mumkin yigirma to'qqiz bo'lishi mumkin aminlarni g qatorini ko'radigan bo'lsak demak aminla joylashadi aminla s 3 uch 2 hash ikki metil amin s ikki hash besh n hash ikki itilamin s uch hash yetti propilamin C4H9NH2, butilamin. Shu tartibda ketadi hammasini NH2 ikki gruppasi bo'ladi va malya massa borgan sari ortib boradi masalan 15 ga 16 31, 31 dan keyin har qaysi birlikda har qaysi ketma ketlikda o'n to'rtga oshib boradi qirq besh al to'qqiz oltmish yetmish uch bo'ladi shunda shundan borib boradi ekan va bizaga to'g'ri keladigan o'ttiz beshdan kichkina bo'lgan javob birdana o'ttiz bir buna savollarni shutib ishlash kerak bir javob to'g'ri keladi eng kichkinasi bo'ladi ko'pincha eng boshlang'ichi en en bo'ladi eng boshlang'ichi bo'ladi Bu qolishi mumkin ba'zan bir o'ziga yarasha masalan bizada chiqdimi toчный malyamasi o'ttiz bir deb chiqdimi shu yerda aminni malyaassi yo'q bizarga o'ttiz beshdan kichkina bo'ladi deb chiqdi shuuni tushunishiz kerak shuning uchun ham o'ttiz beshdan kichkina bo'lgan amin bir dona bo'lgani uchun ham biza shu javobni olamiz agar masalan etil aminni buni ikki xil tuzilishi bor masalan buni o'zi bir tuz amin o'tganimizdan keyin dim zo'r tushunasizlar buni o'zi bir amin metil amin di amin yoki etil amin ikkisi ham bir formulada o'ganadi ikkisini hamaiy massasi qirq besh va ikkisi ham bir modda izamir demak temir ikki oksid bilan mis ikki oksid aralashmasi ammiak gaz orqali qaytarilganda Demir, azot su. Mis azot su çıkardı. bir de iki koyup bir üç koyuşumuz gerek. Dinle bulalım direkt sana. Bana şimdi. Bu ikisinin masası 38 bütün Bu ikisinin masası olsa 30 bütün 4 ajatgan bo'lardim masalan x bilan yg bo'ldi masalan 3 x ni yani 56 16 3 y yani bo'ldi 3 x ni yani 3 y bo'ladi bu ham uch xni ko'paytirganim ellik olti plyus o'n oltiga plus uch ygni ko'paytirganim oltmish 16 plyus o'n oltiga teng bo'lib turibdi o'ttiz Ya. to'rtga tengnamani yozib olasizlar shuniy qitib uch ixni ko'pytirganim ellik olti o'zini plus uch ygini ko'paytirganim oltmish to'rtni o'zini bo'lib turibdi o'ttiz butun to'rt Bu ikisini ayırtacağız. Şunun özünde 3x köp 16 plus 3x köp atılınca 3y köp atılınca 16 deyin 38,4'den 34'den 8 gram. Yani şu ikisini bu bilan yani ish ikkisining massasi nobla farq qilish mumkin. Bunda temir oksid, mis oksid, bunda temir, mis. Ichindagi kislotalar bilan, lekin mana shularni har qaysini 3x va 3y deb oladigan bo'lsam, ichindagi kislotalarni bo'lsa 3x 3y bo'ladi. Va Massa farkı 8 gram var. Bu molu, bu her bir kisi ötme massası, malya massası, şundan 8 gramını verdi tuttu. Molunu malya massa köpüldür yanında. 3x plus 3, 3 ilikini yazı dönüm bulsam, 16'ını kosunu taşıkar çıkarıp, bölü bu bitedir 8 tarafı. Şundan 0,5 kaladı. Demek, 3 ikisinin miktarı 0,5 mol mi ekendir. 0,5 mol ekendir. demak uch ik plyus uch nol besh bo'lsa endi azotlarni miqdori ik plyus ina bo'ladi shuning uchun man uchga bo'laman buni topishim uchun azotlarni miqdorini uchga bo'laman demak x plyus ykni miqdori nol besh taqsim uch bo'ladi shunda endi magniyga qo'shamiz azot magniy nitrit bo'ladi buyra uch qo'iladi endi bu 05 0,5 taqsim 3 bo'ladigan bo'lsa bu moddaning miqdori ham 0,5 taqsim 3 bo'ladi e, massasini topish uchun nol besh taqsim uchni moliya massasiilan ko'paytiramiz 72 ga 28 bo'lsa 100 bo'ladi ekan o'zi moliya massasi yuzni nol beshga ko'paytsam allik alli ucha bo'lsa 16,7 g bo'ladi shunda shu to'g'ri javobini ga demak temir ikki sulfat kaliy di xromat sulfat kislota qo'shadigan bo'lsak nc bo'ladi reaksiya temir ikki sulfat temir uch sulfatga aylanadi kaliy dixromatdagi xrom xrom uch sulfatga aylanadi kaliy demak kaliy sulfatga aylanadi endi bu vodorod bo'lsa suv aylanadi demak temir sulfat qaytaruvchi bu yerda ikki sulfat kaliy dixromat bu ri oksidlovchi bo'lib turibdi bu esa muhitni belgilab turibdi kistali muhitni bildiradi temir plyus ikkidan temir plyus uchga o'tdi xrom plyus oltidan demak xrom plyus uchga o'tdi bu endi temir plus ikkidan temir plyus uchga o'tgan bo'lsa 2 elektron chiqaveradi o'zidan qaytaruvchi elektron chiqaveradi o'zidan to'g'ri xrom endi qaranglar xrom plus oltida xrom plus uchga o'tgan bo'lsa bu haa uch elektron birisi olti elektron shunda ikkisi olan bo'ladi uchga bir qo'yamiz ya'ni bu uch bilan ikki ko'paytsa olti bu bilan bu ko'pays ham olti bo'lishi kerak bu demak qaytaruvchi bs oksilovchituribdi qaytaruvchi elektron beradi oksillovchi esa elektron oladi qaytaruvchini barglar soni oklovchini oanglar soni teng bo'lishi kerak bu oksidlanish qaytarish reaksiyasini demak qoidasi endi bu yerga uch qo'yamiz berasi yera olti qo'yamiz shunda sababi n uchni ko'rib turibmiz uch buyoqqa ikkiga ko'paytirib olti bo'lib ketishi kerak uchni ikkiga ko'paytirganda olti lekin bu yerda ikki temir bo'lgani uchun uch bo'lib üç qo'yilaveradi endi buyera bo'lsa bir yozib turamiz bir yozilmasligi kerak lekin biza boshqa qo'ymasligimiz uchun hisoblab ketishimiz uchun o'zlarimiza chernoyda belgilab olsak bo'ladi bemalol hech kim sizlarga hech narsa demaydi esa to'rtlarimiz uch uch to'qqiz yaam uch o'n ikki o'n uch bo'ldi bu tarafda oltisi bor shunda yetti bo'ladi endi buna shunda su ham yetti bo'ladi o'ng taraf deganimiz ush taraflarimiz hammasini qo'shamiz buyoqqa yetgan i suvni ham kuşu, qo'shib qo'yishimiz kerakda 3 ucha bir 4 to'rtta 4 bir 5 beshga yetti o'n ikki bo'ladi shunda demak xrom xlor 3, plus natriy xlor o plyus natriy gidroksid oksidlovchi qaytaruvchilarni bilib olishim muhim bu modda oksidlovchi bo'ladi kuchli oksidlovchi o'zidan gipoxlorid endi nima uchun shunday deb o'kslovchi deb turibman xrom a, beda, chloropilus bir. chloropilus demək, b, ki, osanda, bu yerda xlor plus bir xlor plyus birdan demak o'kslovchi bo'g'inda kamayishi kerak b natriy xlarkgacha kamayadi bu yerda o'zindan kislorod chiqarib parchalanishi osonda bu moddani endi xrom uch xlorid xrom demak ikki xil moddasi bor shuning tartibda moddalar bo'ladi birsina demak ikki qo'yganimizdan keyin vodorod plus bir sina minus qo'yamiz endi bizada ishqoriy bo'lib turibdi ishqoriy muhit bo'lgan taraf bunda ishqoriy muhitda reksa chapa boradi demak kistal bo'ladigan bo'lsa vodorod plusni ko'rishingiz mumkin Kistal muhitda esa reksia o'nga boradi ya'ni ishqoriy muhit bo'lgan vaqtda xromat yon chiqadi biza buyerga qarab shuni bilamiz uxash ioni bilan birga dixromat bo'li bilmaydi bu reaksiyaga kirishib xromatni hosil qiladi demak man hozir bu yerda natriy tuzi bo'lgani uchun natriy xromatni yozishim kerak shu o'rinda yordam beradi bu narsasilari keyin yana suham chiqadi reaksiyadan suv kam miqdorda chiqadi neytral muhitni ta'minlab berib bimaydi bu yerda hozir su ham bo'lsa neytral muhit bo'lmaydimi deb o'ylaymana bubu qaytaruvchi bo'ladi xrom plyus uchdan plyus oltigacha oshdi qaytaruvchi xlor plus birdan minus birgacha kamaydi oksidlovchi demak uh, qaytaruvchi oksidlovchi muhitni belgilab turgan modda ishqoriy muhitni shunday qatnash turibditenglab ko'ramiz ko'rami qani chiq bo'la ekan 6 ga demak 2 qo'yamiz b tarafina bo'lsa demak 3 qo'yamiz 2 qo'ydik bu yerdan demak uch qo'ydik shu natriy xlaridga ulanishi kerakda shu uch qo'ymay turamiz sababi bni o'tgani bu yoqqa to'rt o'tadi lekin bu xlor ham bor u o'tishi kerak bu yoqqa qo'shilib buyerda 3, bu yerda yanam olti bo'lgandan keyin to'qqiz bo'lib kerak bu 9 bo'landan keyin natriylarni qarasam endi bu yerda to'qqiz bu yerda to'rt o'n bunda esa uchsi bor faqat man bu yerga o'n qo'yishim kerak endi qolgan vodrodlarni hisoblayman o'n vodorodda qo'shib qo'shsam shunda bo'ladi endi sanab ko'raman kislotlarni 3 ga 10, 10, ki, 10, 13, 8 ga 5, 13 tenglashtiraksa oksidlovchi deganimizni mol topib olamiz demak natriy giboxloridni yigirma ikki butun bo'lamiz

demak aldol kraton kondensatsiya degan mavzucha bu demak oq bilan yozib chiqaman reyslarni yozib qo'ymadim o'z oldindan sizlar uchun aseton aseton deyamiz shu moddani shu tarkibda shash uch s 3 2 uch ikki dan asetonni diasuton spirt hosil bo'lsa bu kondensatsiya bo'ladi ekan demak aldol kondensatsiya aldol bu yerda hozir qarasangizda birinchi bosqichdanmi qisqasi aldol kondensatsiya deganimiz birinchi bosqich reaksiyasi ikki dona ketonni kishi reaksiyasi aldor kondensatsiya bo'ladi ikkinchi bosqichi bo'lsa ikkinchi bosqichi bo'lsa shu hosil bo'lgan moddadan suv chiqib ketishi natijasida hosil bo'ladi ya'ni bu yerda suv ham chiqqan ya'ni shu oxashimiz va buni tarkibidagi bir vodorodimi vodorodni demak suv bo'lib chiqib ketishi bu kraton kondensatsiyaga sabab bo'ladi demak birinchi bosqich ikkinchi bosqichda dab bergan savollarda asetonni molini topib olali o'n biru olti gramm buni maa massasi ellik sakkiz demak shunda nol ikki mol bo'ladi ekan nol ikki mol bo'ladigan bo'lsa ikki donasi qatnashib turibdi ikkisi nol ikki bo'ladigan bo'lsa har qaysi nol birdan bo'ladi shunda deb olsam bu modda nol bir mol bo'ladi ekan nol bir molinda endi ena shuni berib qo'yibdi yetmish besh foizda bundan nol bir mol hosil bo'lishi kerak lekin bundan endi 0.1 birdan 75 foizi hosil bo'ladi nol butun nol modda hosil bo'ladi shuni massasini topadigan bo'lsam 0.075 ni nol sa ko'paytiraman 30 12 13 28 va 15 98 bo'ladi ekan köpaytırsanızlar 735 gram şu cevap bu 7.35 ana çıkıp tutulmazsa indi Şimdi 88 inç sağ oldu yine 0,1 mol 0,1 mol dedik çıkan moda 0,1 mol dedik Şimdi şurayı ise önümünü birinci bozkışının özünü 75 fazla koydu indi bu salı. bir de. Demek ki şimdi şunun 75 faizini tapsam 88'in sol için.

bo'ldishunda shu moddamizni moliyay massasi bir yuz o'n olti bo'ladi nol butun nol yetmish beshni bir yuz o'n oltiga ko'paytiraman sakkizu yetti gramm bo'ladi endi yana hatosa bo'ladi o'n bir butun to'g'ridan to'g'ri hech narsa ajratmasdan aldol kondensatsiyasi bilan kirishib ikkisi biriki qo'yadi agar res 100% foiz bo'lganda mahsulotni o'zini massa o'n bir butun olti gramm bo'lardi sababi bu yerda boshqa modda chiqmadi faqat ikkitani asion birikdi qarasangiz yana yuqoridagi reksada shure ya shuyerda hosil bo'lgan modda aldol kondensatsiyani mahsuloti birinchi bosqich moddasi deb ataladi demak endi biza ishlatamiz oson usul bo'yicha 11 bütün 6 gramı 100 faiz muhta çıkardı. Ne mevzu da? şunda 75 faizden çıkardı. 870 gram çıkardı bunda. Yeni savağımız var diyor aslında. 95. savağ demek. Gümüşünü siyanit usulü bilen alış ışı iki reisi yasaslanadı. Gümüş sülfit bilen ruh mas masalarını ayırması, masalarını ayırması 36'yı demak kumush sulfitni x deb olsam demak bu yerdan 2x kdan b bo'laman buni ham 2x desam demak ruh x bo'lishi kerak reksiyada ana endi massa shu sarflangan kumush sulfitni topib olamiz 216 yuz 32 248 o'ttiz ikki ikki yuz qirq sakkiz x bo'ladi shunda massa ruhni topadigan bo'lsam

108 ga -e ko'paytiraman Bu yerda 108 sakkiz ko'paytirilngan nol chiqadi 43 2 ikki bo'ladi shunda javobi Javoblar to'g'ri berilgan o'zi ishlab ko'rib mana shu javobni chiqarib ko'rishingiz mumkin to'qson to'rtinchi savol kaliy permanganatga kaliy xlorid sulfat gis ta'sir attirildi kaliy permanganatga bu oksislanish qaytarilish reaksiyasi bu demak sulfat kistla ishtirokida qo'shiladigan bo'lsa kaliy permangant aniq oksislovchi bo'ladi boshqa topilmaydi bu muhit bo'ladi muhitni belgilovchi bu shunda qaytaruvchi bo'ladi demak buyeda nima chiqishi kerak oksislovchi marganes beda marganes ikki sulfatgacha qaytariladi endi qaytaruvchi bo'lsa oksidlanishi kerak oksislanish uchun buni darajasi demak oksidlovchidan osh kamayadi plus yettidan plus ikkigacha buniki bo'lsa minus birdan oshishi kerak endi nolgacha oshadi xlor bo'lsin и kaliy sulfat bo'ladi va suv chiqadi bu yerda demak margnes plus yettidan o'tdi margnes plus ikkiga 5 elektron o'zini qo'shib oldi xlor minus birdan o nolga o'tadi elektron chiqaveradi o'zimdan ikkiga besh qo'yib olamiz demak bu yerda ham ikki qo'ydik yo'q biza kaliy sulfatimiz oldi bir qoyib yanglishdida xlor bu yerda besh bo'lgani uchun bu yerga o'n qo'yishim kerak edi

gazni hajmini topish kerak bo'lib turibdi buni topmiz molni nol butun o'n beshni beshga ko'paytirib ikkiga bo'lamiz nol butun uch yuz yetmish besh mol bu molni uni hajmini topish mumkin ko'paytiramiz yigirma ikkiyu to'rtga sakkizu to'rt litr demak o'ksilanish ka'tarish resasidan bo'lib turibdi savolni mohiyati shunday tib ishlasa bo'ladi demak bireksa endi organika akril kista olish uchun necha gramm alkin kerak demak astirin bu alkin astringa sian kista qo'shsam akrilonitril degan modda chiqadi akril kistaning nitrili akril kistani nitrildan suv qo'shadigan bo'lsam akril kista chiqadi demak man mo o ai kistani o'n to'rtu to'rtni bo'lamiz

yetarli miqdorda metil magniy yodid degan modda ta'sir etganda keton chiqishii berilgana shu modda metil magniy yodid bu yerdagi modda esa keton aseton bu keton sinfiga kiradi shuni massasini topishim kerak b 22 ikki gram deb berilgan muni topishim uchun 22 ni maliya massasi sakson sakkizga bo'lamiz 0.25 mol bu nol yigirma besh bo'lsa demak bu ham nol yigirma besh bo'ladi massasini topishim uchun nol yigirma beshni ko'paytiramiz ellik sakkizga shunda o'n to'rt yarim gramm bo'ladi demak berilgan savollar shunday yuzgacha ko'ramiz yana nechhi savollar bor ekan kista qo'shish bor и amiik ta'sir ettirilgan amid chiqishi berilgan ekan shunday savol ko'ramiz 110 savol etil asitan etil asitat db tushunasizlar modda yoq etil etiasitan deganimiz demak shu moddani etil asetat amiak -E qo'shgan vaqtimizda bo'ldi ammiakda -E n hsh ikki bilan vodorodna bo'lib olamiz shuning bo'linadi bu yerdan ham shuning tartibda bo'linadi bu yerga kelib birikadi sh b s og'a bo'lsa ka birikadi bu bir yerda endi nia uchun bilishlaringiz kerak bu savolni yechimini boshcharoq savollar berilsa ishlab bilishlaringiz uchun shunga o'xshaan ba'zi narsalar o'rganib ketasizlar baribir ham ii to'rtu to'rtni demak sakson sakkizga biladigan bo'lsak nol butun nol besh bu nol butun nol besh bo'ladigan bo'lsa demak shu moddamiz amid Amid tarkibida demak nh gruppasi bo'ladi va bu yerda kislotani qoldiqini bir qismi da qoldiqi deb bo'lmaydi kisa qoldiqideb bumoddani buni nol butun nol besh massasini topishim uchun nol butun nol beshni ko'paytirdik u hash bo'lganda точны shu oltmish bo'ladr ekanda o'zi yoki al to'qqiz bo'ladi ekan al to'qqiz ekan, to'g'ri. 295 gram bo'ladi shunda demak aммиакni ko'rdik endi siai kisa qo'shib ko'ramiz bir yuz o'n bilib kelsangizlar bo'ldi ishlab i̇şte ketishlaringiz kerak shu aytib turgan gaplarimham yodlaringizda qo'yinglar shu no modda qo'shganimizda nihik bo'lishi demak bu bog' uziladi shu bog' minus va plus bo'lib turadi bir bog' uziladi shuni tarkibida nichik modda hosil bo'lib qolishini o'rtadan ko'ramiz mana shuning bo'lib turadi vaqtinchalik uzilgan bog' shu yerda shu yerda yana shu bog' uzildi uglerodga bir bog' tushdi o'rtadagi kislorodga bir bog' tushdi natijada kislorodimiz minus bo'lib buzildi uglerod pilus boib buzildi endi bu yer ham uziladi vodorod pilus uglerod minus bo'lib buziladi endi kalit turib muni pilusini bni minusi birikadi endi bni minusina bo'lsa buni plus plyusiga birikadi shuyo'llarida birikish hosil bo'ladi hozir. o hash bo'laam o xash endi pastda bo'lsa s n bo'lib buyerda s hash 3 bo'ladi demak bu moddani di oksi nitril bni gruppa bo'lsa nitrit gruppa bo'lsa oksiy gruppa deb aytaladi demak ikkisini qo'shsam oksiy netril gruppa bo'ladi oksiy netril modda bo'ladi demak o'n bir u oltisini bilsak nol ikki bo'ladi birna nol ikki bo'ladi massasini topadigan bo'lsam endi ellik sakkiza qo'shildi o'n uchga e o'n to'rt e yigirma yetti bo'ldi yigirma e. yetti sakson besh demak malyami sakson besh nol ikkini sakson beshga ko'paytiramiz o'n yetti gramm bo'ladi javob bir yuz o'n besh yetti bir yuz yigirmanchi gidroksilamin deb boshlanadi ekan bir yuz o'n sakkizinchilardan korb ketasizlara gidroksini modda ekanligini mohiyati organika bilan bog'liq organikaga yordam bu. Bize... demak aseton gidroksi bo'lsa NH2 OH. o xsh reysga kirishganda dum zo'r reysa bo'lgan deb yozsam bo'ladi shu vodorodi bilan shu kislorod chiqib ketadi b suv bo'lib chiqib ketadi organikada suv borda постоянный ko'pincha suv chiqib ketishi bor qoldi shu modda oksim deb aytiladi en b gidroksil amin ni o'xash tuzilishi cazot asiton bo'lsa unda b esa asetonning oksimi deb aytiladi asetonning oksimi bu yerda a suv ham chiqqan demak ikkiyu to'qqiz bo'lsa 58 sakkiz demak maliy 0.05 nol butun nol besh bo'ladi buham nol bo'ladi massasini topishim uchun molni maliy massaga ko'paytiraman o'ttiz o'n ikki и o'n to'rt o'n ko'paytiraman ekan javob shunday 118-ді көрдік, пропанол. Пропанол б ацетон. Яқ, пропанол б пропил спирт. Пропанол болдан болса енді, бос жарақ, пропанол болса ацетон боларады. И беда фосфор 5 хлайд кушылып тұтты. Мұнан көрік кетіңдай, бір зор сауалдан бұған зағыр. buni bilsangizlar demak hozir fosfor besh xlorid qo'shilgan vaqtidagi ko'pchilikreani bilib ketasizlar shu yerda propononi formulasi s uch hash yetti o xash fosfor besh xlorid qo'shildi yaabo'ladi boshlang'ich modda C3H7 xlor bo'ladi buni OH hash bilan buni bir xlor almashadi keyin fosfordan bo'lib qoladi fosforda to'rt xlor qoladi bir dona ohash qoladi endi OH tarkibidagi vodorod bir xlor bilan chiqib ketish harakat etadi. bu ham vaqtinchalik birikma bo'lib qolib fosfor o xlor uch bilan H xlora parchalanib ketadi ekan demak shu va bu moddalar chiqadi 1 ga 1 nisbatda emas. 6 gramm deganimiz bu o'zi malyam massasi 60 va 0.1 mol bo'ladi kisod birikma deganimiz munda kisrod birikma nol bir mol bo'ladi qolgan birikmada kislorod yo'q ko'rsani necha gramdaham bo'lsa massasini topamiz nol birni demak bir yuz ellik uch butun beshga ko'paytiramiz bunda shu javob chiqadi propanol fosfor oksiyxlorid degan ekan bilan xlorangidrit xlorangidrit bir yuz yigirma oltinchi sonnni ko'ramiz pропион кисота Бұнан bu qaranglar bun ham өзі o'ninchi sinf kitobda Bu 5 osul besh xlorid bu yerda endioladi qaranglar s 2 H 5 turadi s o turadi da shu o hash kelib xlor almashadi xlor keladi bu yerga b xlor angidrit angidriti bo kistani xlor angidriti bor bilasizlar masalan so 3 bu sulfat kisla angidriti propion bo'lsa shu ikkisidan bir suv chiq ketish narsasida hosil bo'ladi xlor anketai bo'lsa kista qoldiqinda kislta tarkibida chiqib ketib shuni o'rnidan xlor bir kishi natijasida hosil bo'ladi yanidan shunday modda hosil bo'ladi и xash xlor chiqadi bu yerda oraliq moddani yozib o'tirmadim fosfor xlor to'rt ohash degan modda mavjud bo'lmaydi bu yerda bbir yettiyu to'rt deganimiz ham o'zini nol bir moli har bir moddan nol bir moldan farqlani topib olamiz nol birni ko'paytirdik yigirma to'qqiz plyus yigirma sakkiz o'ttiz besh yarim to'qson ikki yarim ekan to'qqizu yigirma besh gramm bo'ladi endi bizarda fosfor oksiy xlorid degan modda buni massasini topamiz buni m bir deb topamiz buni m ikki deb topamiz bu m ikki bu m bir bo'ldi demak moliya massasini topik manimcha bundan oldindagi savolda bir yuz ellik uchu besh edi shunda o'n beshu bo'ladi bu endi farqni topadigan bo'lsak o'n besh o'ttiz olamiz 923 dan 601 oltiyu bo'ladi shunda javob. bir xil bo'lib da bir yuz yigirma oltini ko'rdik pr bilan ianil xlorid bo'yicha ishimiz ekan qarangla zo'r savollar bor hammasi bir bir ketadi shunda o'rganib dim bo'lmaganda modda formulasi reaksiyasini o'rganib ketasizlardabuyerda qiyin narsa yo'q reaksiyasi yoziladi qayta qayta yozsaniz o'rganib ketasizlar variantlarda beriladi bular boshqatdana b pron kisa yozganimiz uch okisbu tani xlorid s o xlor ikki bundan shu narsa baribir ham ni bo'ladi hozir bu yerda yana 2 xlorni sal qilib yozaman. boshqaroq bo'lsa. Bu ikkisi b chiqib ketadi bu yerga keladi

bu ham nol bir i bu ham nol bir bizaga s ikki kerak bromni suvni rangszlantirish bu so ikkiga xos yoddan chiqarman so ikki bor shu sulfit angidrid bromni suvni rangszlantirib beradi boshqa biza uning moddani bilmaymiz boyana bu algia alkinlar bor organikada lekin shu anorganikada shu modda bor shungan bo'ladi demak b nol bir bo'lsa bu ham nol bir bo'ladi massasi bir yuz oltmish gramm bo'ladi yo o'n olti gramm bo'ladi ekan massasi o'n olti gramm bizada to'rt foiz o'tib turgan bo'lsa mana yuz foizini topib olamiz demak to'rt yuz gramm bo'ladin massasi ermani tmi ishlasa bo'ladi bir yuz o'ttizmi ko'rdik ketinga kein degan savolni bun oib ketamiz Zor zo'rda bu savolni bir bir ishlamiz orqasiizda davom etib ketaveradi ko'payib sirka anrit oshish kerak ketin deganimiz shu modda ketin sirka kista deganimiz esa shunday ohash indiyani sir degani hai o'zishu modda sirkang gidrit bo'ladi ikki dona sirka kista birikib bir suchiq ketishidan hosil bo'ladi ya'ni b 1 qism b 1 qism bu yerda gar ikkisinda dam ohash bo'lganda ohash o hash bo'lganda sihashu s o ohash siqasuch s o ohash lekin bulardan bir suchiq ketib o'rtada bir kislotkafat birikib tushunsaniz bo'ladi bu ana angitrit nechatib olinadi ekan sirka kistaga ketin qo'shib yoi ketinga suvsiz sirka kista qo'shib demak buni o'zi moli nol bir shu bir yuz ikki moliya massasi buni o'n butun ikki bir yuz ikkiga bo'sak nol bir bo'ladi necha gram ketin dedi bu modda demak ketin odi buham nol bir mol bo'ladi ekan massasini topadigan bo'lsam o'n to'rt o'n ikki o'n olti o'ttiz qirq ikki qirq ikkini nol birga ko'paytsa to'rtu ikki a ko'rib ketganlaringiz yaxshiroqdau reyslarni variantda gap qoladi yana to'g'ri sal konaroq savol lekin o'zigi yarasha bir ahamiyati bor bo'lgan savollardan birisi bilib ketish kerak ketan ketan bo'lib ketgan in. endi kelamiz bir yuz o'ttiz sakkizinchiga rn kislota xlor angidriti yana yozanmiz s ikki hash besh s o xlor bo'lsa bu xlor angidriti shundan ammiak qo'shdik nol chiqadi s ikki hash besh s o bo'ladi и bu yerda ammoniy xlorid chiqadi bir butun o'n ikki litr deganimiz bildiradi nol butun nol besh mol ekanligini bu qo'yish kerak necha gram amid hosil bo'ldi desa 0.025 mol massasini topish uchun mol massaga ko'paytiraman nol butun nol yigirma o'zi 74 to'rt edi 73 ga ko'paytiraman shunda. demak yetmish uchni qirqqa bo'lsa ham chiqadi bu yerda hozir endi ikki qo'ymay ishlatibd o'shu yerda xaso amit buni yaris chiq tuidi javobni bir butun sakkiz yuz yigirma besh demak bular bir qo'yib ishlaganlar ko'ramiz savolni turaversin shunday bir qo'yib ishlab ko'raverasizlar hammasida javob chiqsa shunday ketasizlar bir yuz qirq uchinchi savol eritmadan savol bu точны bu organikaga taalluqli dim kam pikrin formulasi demak yig'ib yozamiz s 6 H3 azot uch kislorod yetti bo'ladri ekan shunda metil spirtni formulasi bo'lsa sqashu choqash ushu ikkisini massasi boshda bo'lgan besh yuz qirq to'qqiz butun ha dron yo'q mna qo'shgan besh yuz qirq to'qqiz butun olti gramm metil spirt shu ikkisini demak metil spirt qo'shganlar bu erituvchi bu metil spirtini suv qo'shgan nega besh yuz qirq to'qqiz butun olti gramm buni massasi bir a e gramm bo'lgan keyin konsentratsiya ikki marta kamaygan eritmani massasi ikki yarim marta oshsa bilibqo'inlar konsentratsiya ikki marta kamayadi shu gapaa konsentratsiya ikki yarim marta kamaydi degani massa eritma ikki yarim marta kamaydi degani demak ikki yarim marta oshdi degani ikki yarim marta oshdi degani demak boshida adi keyin unga besh yuz qirq to'qqiz butun oltini qo'shgandan keyin bu ikki yarim a bo'ldi ikki yarim marta oshib ketdi aga ketdiqar demak bir yarim a bo'ladi ekan besh yuz qirq to'qqiz butun oltiga topadigan bo'lsak besh yuz qirq to'qqiz butun oltini bo'lamiz bir yarimga uch yuz oltmish olti butun to'rt Demek bu her bir sınır masası ikisinin sınır yığında masası 360 oldu. 4, 4 gram buladı yani. Şimdi bunu da yetmedi. Bundan sonra şunu çemertte arttı. De yani. Şimdi karasın izle. Mündeyi molda falanız. Kuşulgan. Demek metan 549 butun altını 32 mol yamasıya. 17 bütün bölünemiz. Şimdi şunu ko'paytirsak bo'ladi atomlar soni to'rt oltiga ko'paytiramiz bir yuz uch butun nol besh ekan atomlar soni o'n yetti butun o'n yetti butun bir yuz yetmish besh bu moli uni ham oltiga ko'paytirganimizdan keyin bo'ldi bir yuz uch butun nol besh bundagi atomlar soni metanoldagi metil spirtdagi atomlar soni bir yuz uch butun nol besh qo'shgandan keyin shuncha marta ortib ketdi avval masalan avval masalan bdo atomlar soni keyin bir yuz uch butun nol besh qo'shgandan keyin bo'ldi shunding son oltmish to'rtu sakson yetti taqsim yigirma uch oltmish besh oltmish to'rtu sakson yetti taqsim yigirma uch oltmish besh Sel yine yine uylaşları zavir tamam Şunca mert de artık getir, şunca bab oldu de falanımız. Değil mi? 64 87 23, yapıyoruz. 274 bu.

İndi. Massası L366 yutturt. Atımdan sonra l 9 mol. Bundan teynlemeye düzse Şunu teynlemesini düz bir şey demek. Demek 300 oltmish olti butun to'rt i e, l to'qqizu ikki degan tenglamani tuzishim kerak buning uchun man birisini x birisini deb belgilab olaman o'ttiz ikki ygrik uni tarkibida esa olti yrik atom bor endi maliya massakis buniki <laughs> oltini ko'paytiramiz o'n ikkiga plus uch plyus demak yigirma o'n to'rtni uchga ko'paytsak qirq ikki plus 16 ni yettiga ko'paytirganmiz ikki yuz bo'ladi ekan ikki yuz atomlar soni 9 10 19 bo'ladi bo'ladikan shuncha x demak buna qo'yish ko'paytirish kerak bu tarafiga ko'paytirishimiz kerakda asosan 32 ni 6 ga bo'lganga ko'paytiraman yaxshisi o't ikki 6 ga ko'paytirsam besh butun o'ttiz uchga

xsni topsam endi shuni bo'lami bir yuz yigirma yetti butun oltmish oltiga demak bir yuz yigirma yetti butun oltmish oltiga nol butun to'rt mol qani endi savol savol so, neda qoldi endi boshlang'ich chertmadagi kistaning konsentratsiyasini aniqlang degan demak nol to'rt mol chiqardik biza nol to'rt moldan endi ko'paytirish şey, kerak ikki yuz yigirma to'qqiza manimcha shunda massa kelib chiqadi ikki yuz yigirma to'qqiz nol to'rtni ko'paytirsam to'qson biru olti gramm bo'ladi ekan 91 altına çatış gerek. Bölüş gerek. Ee, 366 yu 4 366 yu 4 ke. 25 faiz yani. 0.25 25 ve 25 faiz deyen cevap. Şunu tip de işçi mesela. Şunun yanına və danmasa məsə şunə. Məsələn beta sülara formulasını yazıb baram, ala pirimidinin formulasını çək. Pirimidin əvvəlki modda, lakin düş qalış ehtimalı ki, baba biram sel moddadan namız yarıb, məsələ tipi şunı tərtibdə düşə bilər. Görüş kerak, barbar. формуласы bu beta azot uchinhi trtda bo'lib bu yerda vodдродlari turadi uch valantli bo'lmaydida uglodlarimiz azot esa uch valantli bo'ladi organikada Mitte dispirti ana şun neyin? Görüş gerek, işleş gerek, şun uşatıp hazır gündeyin. Kada verin neyinle? Kada verin, putresin neye moddala var adı? Şun uçuna. Bari koyduğla. Hmm, Böldü. Yadama düştü. NH2 buldu durup, SH2'den 4 tane azı bulup yine men haşetli buluş gerek. Bu kadar verin. Adas mazam şurada azı. 5 tane azı bulsa putresin buluş gerek. Kengisi asetanilit. Asetanilit. Demek bu ham özünü yarışan mürekkep moddu. Asit analit formülası salt H5. NH. SO. Sıkaş üç görəsi ile şuna atıp görəmiz. İşlecek bolu böyle buna. Fakat azı bir formüla bilen görəsi ile de işlecek. Asit analit bu ondan ki piramit Pikramit formülası Abdü Samatov kitabı da bu. Pikirin kista amide mi Bu modda. Daşmasam şu.

demak sulfanil kisloa degani bor bu yerda qarasangizlar lhsh ikki tartibda ko'rish kerak masalalar hammasi bir o'ziga yarasha bir xil tip lekin ko'rib turgan bo's yma masalasi shuncha marta ort degani avvalgisini gramda bo'lib turib hosil bo'lganini shuncha a deb olib turib demak qo'shilgan massani ham ko'rib ishlab kelsa bo'ladi masalan agar bu yerda o'n yetti taqsim o'n sakkiz marta ortdigan bo'lsa avval o'n yetti gramm olingan bo'ladi undan keyin 1 gramm qo'shilgan bo'ladimi shunda amiyakni massasi bir gramm qo'shilgan bo'ladi tushmasan. ko'ramiz ishlabai shunga o'xshagan bir masalani 168 yuz oltmish sakkizinchini ko'rib yana shuncha hmm. marta ko'p degani bu qaranglarda ana sulfali kisani aak eimasi deganimizni yozdik demak s olti h to'rt bi tarafda n hash ikki bor bu tarafda esa s o uch hash bor и ammiаk bor ushu yeritma plyus shunga amмиак qo'shganmiz buni massasi o'n sakkiz gramm bo'lsa qo'shilg'i ammiaikni massasi shu 18 ga qaraganda 17 yetti taqsim marta ko'p ya'ni 18, 18 ni 17 yetti taqsim o'n ko'paytirganda hosil bo'ladi qo'shilgan amiakni massasi bu ham 17 yetti gramm ekanligini biliradi qo'shilg'an ammiakni massasi 17 yetti shuni belgilab oldim shu orni o'zidan aytish eritmadagi jami matular soni shuncha marta ortdi bu degani bularda masalan a dona atom bo'ladigan bo'lsa bunda 71 bir taqsim o'ttiz a atom bo'ldi sababi bunda 17 yetti gramm aмиаkni moli bir mol bo'ladi 1 moldan 4 mol atom bo'ladi demak A ga 4 ni qo'shganda shunday hosil bo'lib turibdi endi ishlatamiz biza 31 dan nima borib chiqamiz mahraj boib chiqamiz 31 a plyus bir teng bo'ladi

keyin bariga to'rt qo'shilgandan keyin yetti butun bir bo'lib ketgan bo'ladida shunda to'g'ri boshda uch butun bir atom bo'lgan bularni tarkibidagi atomlarni soni atom soni uchu bir mo demak tenglama tuzamiz endi b x b igr olingan bo'lsa demak molyar massasi sulfanil moddamiz um, nomi sulfanil kista shuni malia massasi nh 2 ikki soolti hash to'rt eso uch hash n hash ikki deganimiz o'n so olti deganimiztti o'zi yetmish ikki to'rtni qo'shamiz plyus so uchni o'zi sakson bir bo'ladi shunda SO3H bir 173 yetmish 173 ekan bir yuz plus o'n yetti teng bo'ladi 18 sakkizga grai yozdim endi 10 atom bunda uch atom o'n uch bunda besh 18 atom e bilan 18 sakkiz atom o'n sakkiz x plyus to'rt ygimiz bo'ladi uchu birga ko'paytirishim kerak b tarafni o'n yettini to'rtga bo'lsamecha shuni ko'paytiramin to'rt yigirma beshga ko'paytiramiz to'rt yigirma beshni d o'n sakkizgaha ko'paytiramiz yetmish oltiu besh bir dan olamiz 76.5 oltiyu 96.5 96.5 3 e x teng bo'ladi to'rtyu yigirma beshdan ko'paytirdik uchu ga i olamiz 18 ni 4.825 bo'ladi ekan nol bo'ladi shunda x endi so'ralgan narsasi hosil bo'lanmada eritma ammiakni massai shuni toping degan nol butun nol besh bo'lsa endi uni massasi bir yuz yetmish uch bo'lgandan keyin ko'paytiramiz nol butun nol beshni bir yuz yetmish uchga ko'paytirsam sakkiz yuz oltmish besh gramm erigan modda bor oxirida nima bu, e, bu? buni massasi qizil bilan zmiz sakkiz yuz oltmish besh gramm oxirida oh, yegirtmani massasi o'n sakkiz grama o'n yetti gramm qo'shgandan keyin eritmani massasi o'ttiz besh gramm bo'lib ketdi a bo'lsa undagi amмиакni massasini topishim uchun o'ttiz beshdan endi olib tashlayman sakkizyu oltmish beshni yigirma oltiyu o'ttiz besh gramm aаммиак bo'ladi ekan shunda boshida boradi bittasi o'n grammdan sal kamroq keyin yana o'n yetti gramm qo'shilib turib mana yigirma oltiyu o'ttiz besh bo'ldi to'qqiz o'ttiz beshga o'n yetti qo'shilib shunday bo'ldi bizni korgan savolimiz bundaa savolimizni o'zini javobini ko'ralik yigirma olti o'ttiz besh degan mas uchuni toping degan ekan yigirma olti o'ttiz shunda bo'laman o'ttiz beshga sababiy o'ttiz besh 75, besh nol yetmish keyin iinda ozgina son bor lekin shuni olamiz demak 26.35 ni bo'lamiz 35 ga. 35 beshni kelb chiqdi 18 ga. bu 17 ni qo'shganda 18 g gramm eritmaga yana 17 g modda qo'shib turibman bu yangicha tepso bu shuning uchun ham hamma narsa modda bilan bi moddani ahamiyati bormi bu yerda yo'q moddani ahamiyati yo'q formulasini bilsangzlar ishlab bilish kerak yeritmada hamma gap yertmani ahamiyati hozir bu yerda bu moddani formulasini bilgandan keyin ishlab bilsangizlar sizlarga berilgan o'ninchi sinfdan organikadan modda berami boshqasidan berami shuni ishlab bilasizlar shunda bo'lmasa bo'lmaydi qiyin bo'ladi İşle keyingisi ana bir yuz yetmishinchi sovolni yuramizalюmiн oксидni ko'mir bilan qaytarilganda ajralib chiqqan gaz alyuminiy bilan so chiqadi sababi <coughs> b gaz hali mis oksiddan mis olish uchun kerak bo'lib turibdi mis oksiddan mis olgan vaqtimizda shu s oni qo'shsak bo'ladi bu yerda yetmish olti butun sakkiz gramm lab qo'yibdi mini yetmish olti butun sakkizni moni topadigan bo'lsak Ki, bullien, katty, mol, miktor, Mənimce, su, at, katty, bir ikki bo'ladi ekan hosil bo'lgan qattiq qoldiq mo'l miqdor xloridnormal namashatda necha litr gaz chiqadi manimcha aliminiyqattiq qoliq deganda sababi biza bilib turibmiz bir butun ikki butun ikki bo'lsa i e, yana bir tarafida mis xlorkis bilan reaksiyaga kirishmaydiku alimiн ib boshdagi uglevodni qo'shdik qaytardik shu yerda chiqqan gazni shu yerda chiqqan gaz bo'yicha ketb boshladi birinchi o'rin ajralib chiqqan gaz mis 2 oksidni yetmish olti mis sakkiz gram yetarli bo'lsa hosil bo'lgan qattiq qoldiq shu yerdagi gazdan boshqa qolgan qattiq qoldiq alyiии shu bo'yichademak nol uch qo'yiladi buyer ikki b chiqqan gazimizni o'zi mis biru ikki bo'lsa demak is iskasi ham bir ikki iskasi biru ikki bo'lsa alyuminni o'zi nol sakkiz bo'ladi nisbata qarab endi alyumiyga qo'shamiz xlorik kislota alyumинiy xlorik bilan chiqishi kerak ikki olti va uch qo'yiladi nol sakkizga e buham shunda biru ikki bo'ladi hajmini topadigan bo'lsak biru ikkini yigirma ikkigua to'rtga ko'paytiramiz o'n uchqir to'rt litr shu javobni olamiz o'zi bir javob borku bizada test. javob to' yozigan shunday ketgan ekan keyingi savol bir yuz yetmish sakkiz Халказин, Ниспр сульфит. Куприт. Ниспр оксид. Мис плюс СО2 шығады. Демек. 10 грамма 20 грамм. Моллан тапы койама. Яшысы. 10-ны демек. 128-ы 162-ы 60-ы болды. 1-ы 16-ы болды.

bu 0625 bulsa da 2 kere köp ayırken 0625 tuttu. Bunda ise 0,139 bu. Bu köp. Kuprit köp bir de. Demek olunca metal dedi. Fakat yine olunca metal yine. Bu altı kere köp ayırken de çıkardı. 0,035 ne? 0,375 mol. Şundan getirmeyecekken. Demek xalkazi tozalakh darajasi ham bor ekan bu yerda yaxshi biza missdan yetdi ana misga sulfat kislta qo'shganimizda konsentrlangan bo'lsa mis sulfat so ikki suv bo'ladi demak olti butun yetmish ikki boa nol uch bo'lib turibdi и missni molida nol uch bo'lib turibdida qarasangizlar aslida yuz foiz toza bo'lganda kuprit az yuz foiz toza bo'lganda nol butun uch yuz yetmish besh mol mis chiqqan bo'lardi endi nol butun uch mo mis chiqqan vaqtda necha foiz toza demak nol butun uchni yuzga ko'paytirib bo'lamiz nol butun uch yuz yetmish beshga sakson foiz bo'ladida shunda javob ana